Assalomu alaykum, men Sergeli tuman tibbiyot birlashmasida umumiy amaliyot shifokori bo'lib ishga kirdim shu yil institut tugatgandan keyin. Keyin mani 7-14 kun ichida o'rta saroyga yuborishdi. Ishga kirgan kunimdan boshlab 7-14 kun o'tgandan keyin o'rta saroyga yuborishdi. O'rta saroyga borib xizmat qilib keldim. O'rta saroyda xizmat qilib kelganimdan keyin mana 6% beradi deyishuvdi, haqiqatdan berishdi, lekin bergan pullari haqiqatdan burnimdan chiqib ketdi. Man o'sha o'rta saroydan kelganimdan keyin 14 kun mobaynida mani hech kim so'roq qilmadi. Analiz topshirdingmi deb. 2 marta analiz topshirishim kerak edi. Kelganimdan keyin topshirmadim, chunki hech kim olmadi kelib mandan analizni. Lekin o'zim uchun o'zimni uyda saqlab 14 kun davomida chiqmadim tashqariga. O'shandan keyin 16-17 kunlarida temperaturam ko'tarilib tushmadi. Onam 2 marta SMS qildilar. Tushmagandan keyin skoriy chaqirdik. Skoriy kelib ko'rdi, lekin mani bolnitsaga yotqizishga vakolati yo'qligini aytdi. Shunda otam bilan onam urushib to'polon qilib oborasan deyishdi, keyin olib kelishdi. Mana man bu Toshkent oblastnoy bolnitsasiga olib kelishdi. Hamzadagi oblastnoy bolnitsada onam bilan kirib joylashmoqchi edim. Xonaga kirishimiz bilan qo'rqib chiqib ketdik xonadan. Xona bir ahvol, tarakalla o'rmalab yotibdi. Joylarni ustida chiqib olgan. Joylarni endi u odam yiqqanmi, boshqa yiqqanmi bilmaysiz. Ana yostiq bilan adyolini bitta ko'taruvdim. Shunaqa tarakan har tomonga tarqalib sochilib ketdi. Keyin ketdik, ketamiz dedik. O'sha paytni o'zida birinchi etajga tushdik, uyga ketmoqchi edik. Ketolmaysizlar dedi, ketmaysizlar dedi. Sizlar karantin uy zonaga kirdinglar, endi chiqish mumkin emas, 14 kun turasizlar dedi. 14 kun turishimiz kerak ekan bu yoqqa. Mana tarakallardan qo'rqib o'sha kuni to'rgacha uxlamadik. Keyin yana bo'lmaydigan sharoitlardan yana tualet bitta binoda, bitta etajda bittami, 3 etajda, 3 tane yani bilmaysizu, bizani etajda bitta ekan. Bizani etajda kasal ham bor, sog' ham bor. Bitta tualetdan foydalaniladi. Cho'milishga sharoit yo'q. Choyne, poyne, idish, pidish degan narsa yo'q. Mana endi uvash bo'lib borib karantinda xizmat qilib keldim. Borib kelganimdan keyin mana bunaqa muomala. Mana onamda kecha положительный chiqdi. Mana joylashganimizdan bir hafta o'tgandan keyin onamda положительный chiqdi, koronavirus chiqdi. Olib ketishdi. Zangiotaga olib boramiz deyishdi. Haqiqatdan ularga ishonib onamni chiqarib yubordim. Onamni Zangiotaga emas, ortopediya bolnitsasiga olib ketishgan ekan. Sharoit qanaqa desam, ha yaxshi dedilar onam. Endi mani ko'nglim uchun gapirdilarmi, boshqa uchun gapirdilarmi bilmadim, lekin menga yoqmadi. Sanketaga olib borish kerak edi, chunki onam ham uvashla kasallar bilan, koronaviruslar bilan ishlaydilar. Bizda jonimizni xatarga qo'yib koronavirus bilan ishlasak, 6% oylik bilan bizani aldab mana bunaqa sharoitga olib kelib, puldor kazo kazolar normalniy sharoitda yashaydi, kasal bo'lib borib bizda o'sha jonimizni xavfga qo'yib mana bunaqa sharoitda yashab yuribmiz, doktor boshimiz bilan.